Assalomu alaykum. Mening ismim Akbarxon. Bugun Counter o'ynashni o'rgatamiz. Xo'p, bunga tayyorlaymiz. Biladi. 7000 so'mlik pistoletni olib olamiz. Ketdik. Pistolet. Hammasini cho'chog'iga urib bittadan travma qilamiz. Qani? Qaysi biri cho'choqqa oladi? Bitta cho'choqqa Maska cho'chog'iga. chichib qo'yamiz hozir. O'sha cho'chog'imga uratadi, o'tirib, o'lib Ha. qo'yasan. Boshiga bittasi yedi. Oo, Ya, ana bu haromini ya. O'yinni o'rgatadi sizlarga yana. O'rgatadi yana. Hop. O'zi bilmaydi. Bularga shans, hali bularga shans. Hop, shansni qilib qo'ydik. Endi Shans. Shans. Endi ketdik. Ketdik. Qatga. Qotog'ingga Do'y. ketdik. Playerman. O, Hop, o'ldirib sikib tashladi seni. Mana. Oh, balla bittada urdim. Ma. Ma, ketdik, cho'choq boshiga o'ldiraman. Ma. Ma, Romini bolasi. Ma, cho'choqlarim. Sizga burun bilan. Ne нахуй? Emine aksi siz to'g'rimizmi? Emine akjo'q imtihon seri. Hem barsa elgicha. Ma, qotog'ingga urdim. Ma. Qiz bor, xotin bor. Sikib qo'yamiz, chichib qo'yamiz bitta, bitta chichamiz, bitta chichamiz bitta. Shu yerda uraman. Hop, bugungi videomiz tugadi. Hammaga xayr.